Yaxshi qiz, adashib qoldingizmi? Nima? Kim deb o'ylayapsan mani? Nima? Yarim kechasi bir o'zing yuribsan. Nima deb o'ylashim kerak? Bor yo'lingdan qolma, ahmoq. Tushunmadim bile. Qo'lingni ol. Sevgilim kutib qolmadingmi? Uzr, akam ming bor. Ketdik a? Sen kimsan? Qo'lingni ol. Sevgilim, tanimayapsanmi? Aka ming bor uzrda, sal xayoli joyida emasda hozir. Yur ketdik. O menga qara. Tanimaydi-ku seni. Bor ishingni qil. Osmonlardan yog'adi tomchi tomchi yomg'irlar, afsuski ushalmaydi so'ndi so'ndi orzular. Billa. Ko'nikishga majbur yurak ayro ayro. Menimcha ketdi shekilli. Nimaga menga yordam berdingiz? Nima? Endi ko'rib turib shundoq tashlab ketishim kerakmi? Erkakchilikka to'g'ri kelmaydi. Ismim Dilshod. Meniki esa Elif. Men uyga ketishim kerak. Bora qoling. Elif, Ming bor dunyoga balki nomeringizni aytib ketarsiz? Mayli, yordam berganingiz uchun aytaman. 93lik 996 96. Qolganini o'zingiz topib oling. Taqdir bo'lsa uchrasharmiz. Albatta topaman. Seni minglar ichidan topaman qaytib. Sensiz ben nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim. Hep yol Hurmatli tinglovchilarim, bir yigitimizdan ajoyib xabar kelibdi. Elif ismli qizni bir haftadan beri qidirayotgan ekan. Elif, agar siz bizni eshitib turgan bo'lsangiz, yigitimiz sizni Registon maydonida 20:55 da kutadi. Bizni eshitmoqdasiz degan umiddaman. Qalbimda gullar ochila boshlar, quvonchi ko'kka sochila boshlar, chunki sen borsan mening ertagim, xayollarim sensan. To'xta, hozir qilaman. Tunlarim kunga aylana boshlar, ko'zingdan aslo oqmas. Uzr singlim ming bor. Anaqa bitta tanishimga o'xshatib yuboribman. Kechirasiz. Tanho o'zingsan jonim. Bor bo'lgim kelar orzularing. Voy, Elif qaragin. Hayotda shunaqa sevishganlar ham bor ekan. Rosa havas qildim. Qo'ysangchi, ular baribir haqqoniy emas, like, podpiska uchun. Qaragin, bitta o'zing ko'r. Qani? Men hayotim davomida bir qizga oshiq bo'ldim. U qiz taqdir bo'lsa ko'rishamiz deb ketdi. Uni raqamini topish uchun men kunlab uxlamadim. Agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsang, iltimos, taqdirga bo'lgan ishonchimni so'ndirma. Men seni hali ham Registonda kutyapman. To'xta, nima bo'ldi? Seni ko'rsam qaniydi, bir bor ko'rsam qaniydi, hech bo'lmasa uzoqdan ko'rib o'tsam qaniydi. Etrin duyulur havada, doya doya içime çekirem. Baribir sizni topdim a? Tasodiflar tasodifan bo'lmaydi. Tasodiflar taqdirga bitilgan bo'ladi. Etrin.